Tungi Neros to'g'risida bundan bir necha yil avval O'zbekiston telekanalida nima qilganman, nima deydi, ko'rsatuvda oydin hayotdami, salomatlik formulasini chiqib gapirdim. Yana bir qator nimalarida Tungi Neresni butun dunyo bo'yicha yagona tizimlashtirilgan klassifikatsiyasini 2009-yilda Rossiya ilmiy jurnallarida chiqarganmiz va o'tgan yili o'g'lim Diyorbek va qizim Matluba og'alar bilan, ular ham shifokor, shu kasallik bo'yicha maqola chiqardik, statistik tahlillar va klassifikatsiyada shu 4 ta turini ajratganmiz. Demak, boshga bog'liq turi bu markaziy tur hisoblanadi va belga bog'liq turi bu oraliq turi, nuqtaga bog'liq turi, bel nuqtasiga ko'proq, nuqtaga va demak CD go'llariga bog'liq turi, bu chekka turi va aralash turi. Ko'p holatlarda aralash turi keladi. Endi har birini yana nimalari bor, turlari bor. O'sha aralash turini organik turlari bor, funksional turlari bor. Uni klassifikatsiyani berganman. Bu Amerikadagi nufuzli jurnallarda e'lon qilindi, ingliz tilida. Shuning uchun demoqchimanki, sizlarda bu aralash turi chiqyapti, chunki spina bifida chiqyapti, mana spina bifida bu yerda chiqyapti. Xulosasini qo'yib, bu yerda yana bosh miyada muammolar ko'p chiqyapti. Subatrofiya alomatlari bor. Xo'p, endi bu holatlarda birinchi aytib qo'yaman, bolani kechasi uyg'otib bo'lmaydi. Uyg'otish juda og'ir oqibatlarga olib keladi. Bolani ruhiy faoliyatini buzadi, shok bo'lmaydi, urib bo'lmaydi. Bu kasallik. Bugungi kunda bu samarali davolanadi, muammo yo'q. Samarali davolanadi. Uchun cho'chimasdan bemalol davolansang 100% yaxshi bo'lib ketasan. Kelishdik? Shuni aytib qo'yaylik. Shuning uchun Tungi Neresni boshqa Nereslardan turlarini ham O'zbekiston telekanaliga chiqqanman, qidirib topsanglar bo'ladi, chunki juda ham batafsil ma'lumot berganman, lekin YouTube kanalimda ham eng ko'p bemorlardan olingan nima shu kungacha 7250 ta umumiy bemor bo'libdi. Bu epilepsiya, Tungi Neres va hokazo kasalliklar bo'yicha qo'yganman, ya'ni 7200 ta bemor shu 19-yildan beri shu bizga demak o'zini intervyusini bergan va buni taxminan 80% u chet elliklar. Uchun xudo xolasa sen ham yaxshi bo'lasan bolam, bo'g'ilmagin. Endi xarakteri buzilmasligi uchun